Salom do'stlar, bugun men sizlarga WhatsApp va Telegram messenjerlari qachon va kim tomonidan ixtiro qilingan, shular haqida aytib beraman. Qani keldik. Gapni WhatsApp messenjeridan boshlaymiz. WhatsApp messenjeri internet orqali SMS xabarlar jo'natish, suratlar, videolar va audio yozuvlar yuborish uchun xizmat qiladi. WhatsApp messenjeri amerikalik programmist Ian Kum tomonidan ixtiro qilingan. Ian Kum aslida ukrainalik bo'lgan. Ian Kum 1976-yil Ukrainaning Kiyev shahrida tug'ilib, Ukrainada voyaga yetgan. Ian Kum 16 yoshida 1992-yil onasi bilan Amerikaning Kaliforniya shtatidagi Mountain View shahriga ko'chib kelishgan. Amerikaga ko'chib kelishgan paytda ularga oson bo'lmagan. Onasi magazinda farrosh bo'lib ishga joylashgan. Ian Kum esa maktabga joylashib o'qishni davom ettirgan. Ian Kum Amerikadagi maktabda zerikib, Ukrainadagi do'stlarini sog'inar edi. Shunday zerikarli kunlarning birida Ian Kum kitob magazinidan internetga oid kitoblardan birini sotib oladi. Mana shu kitob Ian Kumni milliarderlar olamida paydo bo'lishiga sababchi bo'ladi. 19 yoshli Ian Kum har xil kodlarni o'ylab topadi va o'sha paytda hakerlar guruhiga qo'shiladi. Ian Kum maktabni bitirib, San Jose universitetiga o'qishga kiradi. 2001-yili Ian Kumning onasi og'ir saraton kasalligiga chalinib, vafot etadi. O'sha yili Ian Kum universitetni tashlab, Yahoo kompaniyasiga ishga joylashadi va o'sha yerda eng yaqin do'sti va hamkori Brian Acton bilan tanishadi. Ian Kum onasi vafotidan so'ng yolg'izlanib qoladi va ko'p vaqtini eng yaqin do'sti Brian Acton bilan o'tkazadi. Ian Kum o'sha 2000-yillar boshida birinchi marta WhatsAppni ixtiro qilishni xayoliga keltiradi. O'sha paytlarda Ian Kum boks bilan shug'ullanib turar edi. Sportzalda esa telefonda gaplashish mumkin emas edi. Ian Kum sportzalda bo'lgan paytda telefonda gaplasha olmay, ko'pgina do'stlarining qo'ng'iroqlariga javob bera olmas edi. Xuddi shu kuni Ian Kumning miyasiga WhatsApp g'oyasi keladi. Chunki WhatsAppdan telefon qo'ng'irog'i o'rniga do'stlardan SMS yoki ovozli audio yozuvlar qabul qilsa bo'ladi. Ian Kum ko'p o'tmay WhatsAppni o'ylab topadi. 2007-yili Ian Kum Yahoo kompaniyasida ishlashni bas qiladi va WhatsApp ustida ish boshlaydi. Juda ko'p urinish mehnatlardan so'ng 2009-yili birinchi marta WhatsApp ishga tushiriladi. WhatsApp yangi ishga tushirilgan paytda WhatsAppni Ian Kumning faqatgina do'stlari, tanishlari va 100-200 odam telefonlariga skachat qilib olishadi. Va sekin-asta WhatsApp shaharga tarqala boshlaydi. 2011-yilga kelib WhatsApp dunyoning juda ko'p mamlakatlariga tarqalib ketdi. WhatsApp so'zi o'zbekchasiga ishlar qalay degan ma'noni bildiradi. 2016-yildan WhatsAppdan foydalanish bepul qilib qo'yildi. WhatsAppdan foydalanish uchun faqat internet trafiklari sarflanadi xolos. 2014-yili Facebook WhatsAppni 16 milliard dollarga sotib oladi. Hozirgi kunda WhatsAppni 1 milliarddan oshiq foydalanuvchisi bor. Endi Telegram haqida aytib o'taman. Telegramni rossiyalik VKontakte ixtirochisi Pavel Durov o'ylab topgan. Pavel Durov 1984-yil Leningrad shahrida tug'ilgan. Pavel Durov rossiyalik milliarderlardan biri hisoblanadi. Pavel Durov birinchi marta Telegramni yaratish haqida 2011-yili xayoliga keltiradi. Telegram 2013-yildan ishga tushgan. Telegram ham xuddi WhatsApp singari messenger hisoblanadi. SMS xabarlar va videolar jo'natish uchun mo'ljallangan. Telegram foydalanuvchilari 2016-yilning boshida 100 million odamni tashkil etdi. Mana shunaqa gaplar do'stlar. Agar video yoqqan bo'lsa, videoga like qo'ying va kanalimizga qo'shiling va o'zingizning fikringizni izohlarda qoldiring. Hammaga xayr.